Assalomu alaykum. Hurmatli Sarhad.uz kanali obunachilari. Ortda qolgan haftada chegara qo'shinlarida bo'lib o'tgan tadbirlar sharhini men Erkin Yodgorov hamda Sarhad.uz jamoasi e'tiboringizga havola qilamiz. Xabaringiz bor, chegara oldi hududlarda joylashgan maktablarning 10-11 sinf o'quvchilaridan tashkil topgan jamoalar yosh chegarachilar harbiy vatanparvarlik musobaqasining tuman bosqichlarida faol qatnashmoqdalar. Jumladan Qashqadaryo viloyatida bo'lib o'tgan musobaqalarda o'zlarining bor imkoniyatlarini namoyon etgan o'g'il-qizlar g'oliblikni qo'lga kiritib, esdalik va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanish barobarida musobaqaning viloyat bosqichiga yo'l oldilar. Andijon viloyatida tashkil etilgan musobaqalar ham qizg'in va ko'tarinki ruhda kechdi. Ko'plab yoshlarni birlashtirgan ushbu tadbir tafsilotlari hozirgi lavhamizdan o'rin olgan. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlariga qarashli Buloqboshi tumanidagi harbiy qism harbiy xizmatchilari, tuman hokimligi vakillari, o'qituvchilar va o'quvchilar qatnashdilar. Musobaqaning ochilish marosimida so'z olganlar jismonan sog'lom, ma'nan yetuk, yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlar jarayoniga daxldorlik tuyg'usi bilan yashaydigan, uning ravnaqiga munosib hissa qo'shishga intiladigan yosh avlodni voyaga yetkazish masalasi davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlardan biri ekanligini alohida ta'kidladilar. Bunda o'quvchi yoshlarimiz juda ham faol ishtirok etishdi. Har bir shartni hakamlar tomonidan odilona baholab borildi. Mana shunday o'tkazilayotgan musobaqalar yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash va harbiy sohaga qiziqtirishga xizmat qiladi. Tashkil etilgan musobaqada tumandagi umumta'lim muassasalarining o'quvchi yoshlaridan tarkib topgan 6 ta jamoa 7 ta shart asosida o'zaro bellashdilar. Safda yurish tayyorgarligi, albom va vimpellar ko'rigi, ijtimoiy siyosiy tayyorgarlik, turnikda tortinish va boshqa yo'nalishlar bo'yicha kuch sinashdilar. Qiziqarli tarzda turli shartlar asosida bo'lib o'tgan sport musobaqasi ishtirokchilardan zukkolik va chaqqonlikni talab etdi. O'quvchilarning qobiliyati va mahorati hakamlar hay'ati tomonidan baholandi. Ko'rik tanlovda qatnashdik. Bu yerda 7 ta shart bo'lib o'tdi. Har bir shart o'zaro qiziqarli bo'ldi. Tumanda birinchi o'rin oldik. Viloyatda ham xuddi shunday o'zimizni ko'rsatgan holda birinchi o'rin olib respublikaga harakat qilamiz. Tadbir yakunida g'olib jamoa va eng faol ishtirokchilarga tashkilotchilarning esdalik va qimmatbaho sovg'alari topshirildi. O'tkazilayotgan mana shunday sport musobaqalari o'sib kelayotgan avlodni sog'lom va ma'nan komil inson bo'lishlariga, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli va samarali tashkil etishga xizmat qiladi. Toshkent viloyati Bekobod tumanida joylashgan Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlariga qarashli harbiy qismlarning birida sarhadlarimiz himoyachilari uchun barcha qulayliklarga ega chegarani qo'riqlash vзводи ma'muriy binosi foydalanishga topshirildi. Tadbirda so'z olganlar chegarachilarni qutlash bilan bir qatorda yangi binoda yaratilgan shart-sharoitlar bilan ham yaqindan tanishdilar. Respublikamizning janubiy sarhadlarida joylashgan kuch tuzilmalari va bo'linmalari ishtirokida davlat chegarasida xavf tug'ilganda hamkorlikda harakatlanish yuzasidan o'quv mashg'ulot tashkil etildi. Termiz shahrida bo'lib o'tgan ushbu tadbirda viloyat ichki ishlar boshqarmasi maxsus sapyor guruh tomonidan transport vositalarida portlovchi va radiatsion vositalar aniqlanganda ularni zararsizlantirish hamda evakuatsiya qilish tartibi yuzasidan amaliy mashg'ulot o'tkazildi. Farg'ona viloyatining qo'shni davlat bilan chegardosh hududlarida o'z yigitlik burchini o'tab kelayotgan muddatli harbiy xizmatchilar viloyat hunarmandchilik va kulolchilik markazida bo'ldilar. Mazkur jarayonda ular hududning boy madaniy tarixi, asrlar osha avloddan avlodga o'tib kelayotgan o'zbek milliy kulolchilik san'ati namunalar, shuningdek ushbu sohada ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan hunarmandlarning faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. Jizzax viloyatida joylashgan harbiy qismlarning birida Zarbdor tumanidagi 1 va 2 sonli maktab internati o'quvchilari uchun ochiq eshiklari kuni tashkil etildi. Tadbir davomida o'quvchilar chegarachilarning kundalik faoliyati, xizmat hayvonlarining saqlanishi, ularni parvarishlash me'yorlari bilan yaqindan tanishdilar. Shuningdek, o'quvchilar kamondan o'q uzish va otlarda sayr qilish orqali yaxshi taassurotlarga ega bo'ldilar. Xabaringiz bor, ayni vaqtda Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlarida 2026-yil chaqiriluvchilarni chegara xizmatiga tayyorlash jarayonlari qizg'in davom etmoqda. Tashkil etilgan o'quv punktlarida tajribali ofitser va serjantlar tomonidan bo'lajak askarlarga jangovar tayyorgarlikning sir-asrorlari o'rgatilib, ular bilan turli psixologik mashg'ulotlar hamda bo'sh vaqtlarni mazmunli tashkil etish maqsadida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar hamda badiiy kechalar tashkil etilmoqda. Albatta, bugun egallangan bilim va ko'nikmalar yoshlarimizga kelgusida muddatli harbiy xizmatni o'tash chog'ida, shuningdek vatan sarhadlarini ishonchli himoya qilishlarda mustahkam poydevor bo'lib xizmat qilishi shubhasizdir.
Hafta davomida sizlar uchun tayyorlagan muhim xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. O'ylaymizki, axborot yetkazish borasida qilayotgan sa'y-harakatlarimiz sizga manzur bo'lmoqda. Sarxat.uz kanalini kuzatishda davom eting. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.